obunachilar. Bugungi videoda men sizlarga tosh ferma qurishni o'rgataman. Buning uchun birinchi navbatda blok olamiz. Va shotsini ham olamiz. Sizlar xohlagan blokingizdan foydalanishingiz mumkin. Faqat men mana shundan foydalanmoqchiman. Va bizga yana nima kerak? Bizga lava kerak bo'ladi. Buni Vyjvaniyada ham istab ko'rsangiz bo'ladi. Keyin to'rtta baronka men 8 ta sandiq kerak bo'ladi. Mana shu kerak bo'ladi. Undan keyin mana bu kerak bo'ladi. Tablichka bitta. Bunday ekan biz qurishni boshladik. Navbatda sandiqlarni qo'yib olamiz. Video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Juda oson ish. Shunday qilasizlar. Keyin har biriga qo'yib chiqasizlar. Va ustiga blok qo'yamiz. Bunachilar. Sizlarga elektron tosh berman. Vyjvaniyada ham sinab ko'rsangiz bo'ladi. Ustini ochib olamiz. Va mana bu yerdan quramiz. Mana bu tomonda. Endi mana bunday. Mana bunachilar tosh ferma tayyor. Sizlarga ko'rsatib beraman. Bunday tayyorlan. Kirk olmabman. Kirk olamiz. Vyjvaniyaga o'tamiz. Mana shunday qilib sindirasizlar. Menga yaqin borib sindirib turaverasizlar. Bu yerda bo'lmaydi. Mana shu yerdan olasizlar. Agar shalkerdan so'lib ketsa, mana bu sandiqqa boradi. Hozir bizda shalker to'llaydi. Varonka. Shu yerda videoni tugataman. Video yoqqan bo'lsa like va bosib qo'yinglar. Aytgancha kommentariyaga ham yozib qo'yinglar. Keyingi videoda nima chiqishi haqida. Mayli, video shu joyda